Bundan full i, bundan katta motorligi bo'lmaydi BMW X7 ni. Hozir avtosalonga borib, xuddi shuni yangisini olaman desangiz, 210 mingga olasiz va bu плюс полный body kitlar, diska miskalar taqib, xarajat qilib, tiniq qo'yilgan, 12 ming пробег, 2024 yil, 4.4 motorli M60. 40larga nisbatan bir 30 ming dollar qimmatroq yuradi M60lar, bilsangiz kerak. И salon bo'yicha maksimum eng full i deb yuborsak ham bo'ladi. Ataman капитанский сиденье, sky lounge, panorama, Bowers Wilkins akustika sistema, шторка lari bor. Undan tashqari полный karbon paket bo'lyapti, rullargacha alkantara, потолок ham полный alkantara. Xullas, eng full i, eng мощный si. 210 mingga olasiz shu mashina yangisini, ishoning. И плюс yana bunga kamida bir 10 ming xarajat qilingan. 12 ming пробег, краска si toza, 2024 yil. Shu apparatni 153 mingga срочный bosib yuboring.